alohida xonaga qamalganimdan keyin qamagandan keyin kirib aytdiki mana bergan va'damni ustidan chiqdim mana seni qamadim shu yerda o'n kun yotasan hesh im qilmaydigan odamlarni men shunaqa jazolayman dedi bo'ti nohaqdan nohaq jazolaa jazo bizni prakoiz sektorida mahallalarga borib o'rganilmaydi xalqi muammosi kerak bo'lsa biz o'zimiz ko'tarib chiqib borsak ham o'rganilmagan to'qson besh foizini yonimizdan qilganmiz unda ham ularni eni hozir to'g'risini aytib o'tib ketoman topshiriq shunaqa bo'lganki nima qilsang qil temir daftardan chiqarasan degan sektorda ishlaganmiz biz sektorni bilamiz mahalla raisi mana shu paxtachi mahallasi ikkinchi sektor hududiga qaraydisektor rahbari hisoblanadi u yerda berilayotgan topshiriqlar yerda qilinayotgan <laughs> <laughs> ishlarni qanchasi to'g'ri qanchasi noto'riligini biz yaxshi bilamiz b bajarishga majbur bo'lganmiz sababi ioim o'zi ko'rib turibdi o'z jazonni ber senga aytadigan gapim shu xudo xohlasa senga xudo bor xudo ko'rsatadi xudoyimdan ko'rasan lekin men sendan qo'rqadigan joyim yo'q mayli har qancha sen mani oltmish besh kun sen gapirding meni eshit deding endi bundan buyog'iga men gapiraman meni gapimni sen eshitasan hurmatli yurtdoshlar men shukurjon turabjonov shu paxtachi qo'rg'ontepa tuman paxtachi mahalla fuqarolar yig'ini raisi lavozimida ishlaganman tuman prokurorini yordamchisi prokuror lazizbekni bir yuz yigirmata archa olib kelasan degan topshirig'ini bajarmaganligim uchun oltmish besh kun qamoq jazosida o'tirib chiqdim lazizbek madumarovni shaxsiy adovat tufayli sizlar o'zi ko'p kuzatib bordinglar bular mana sud davomida oila a'zolarim tomonidan shu jurnalistlar tomonidan blogerlar tomonidan ko'p ijtimoiy tarmoqda bu narsalar yoritib borildi shu vodiy yigirma to'rt shuhrat esanov kanali orqali bugungi chiqishimizda maqsadimiz mana endi sal o'zimizga keldik davolanib sal og'riqlarimiz qoldi bir kallalarimiz endi joyiga keldi sababi oltmish besh kun oltmish olti kun qiynovda o'tirdik o'zimiz bildik xudo bildi bizga maa shu ziyon yetkazgan prokurorimiz madumarov lazizbek bildi men hozir bu intervyuni berishimdan maqsadim haligacha mana madumarov lazizbek ustidan men o'zi turmada o'tirganda ham yozganman beshinchi mart kuni arizam registratsiya bo'lgan ekan viloyat prokuraturasiga borganimda shu narsani menga beshinchi kuni kelganligini arizam registratsiya bo'lganligini sud bo'layotgani uchun sudga chiqarganligini ular shunaqa deb menga anaqa qilib berishdi izohlash işte. berdi beshinchi marta chiqargan ariza sudga chiqarganmi sud mobaynida ko'rish kerak edi lekin sud mobaynida uni inobatga olmadi sudga ham aytmadi yoki men o'zim bir necha marta shu sud jarayonida mana to'qqiz marta sud bo'lgan bo'lsa sud jarayonida tinmay aytdim bu narsani e, qiynoqlarni lazidbek madumarovn shaxsiy adovatini <coughs> menga nisbatan yetkazilgan ruhan va jismoniy zararlarni hamma yo'qda aytib o'tdim sudda ham lekin bu inobatga olinmadi qolaversa e, shu sud jarayonida tergovda qatnashmagan insonlar qatnashdi tergov mahalda meni e, shu yigirma to'rtta odamni olib kelishini talab qilganimni yuzlashtirishini talab qilganimni u yigirma to'rtta inson odamni menga hech olib kelib yuzlashtirmagan edi agar e, e, tergov mahalida yuzlashtirganda suddagi bo'lgan narsalar tergov mahalida ochiqlanardi endi to'g'ri endi haqqoniy baribir bo'lmardi sababi bu yerda shaxsiy adovat bor edi lazibekni bergan va'dasi bor edi qo'rg'ontepa tumanida men monopoliya menman bu yerda prokuror ham sud ham kerak bo'lsa qonunni chiqaruvchi ham qonunni ijro etuvchi ham menman meni aytganim bo'ladi seni qamayman deb olib kirdim sen qamalasan degan va'dasi bor edi men to tergovni birinchi kunidan boshlab hech narsaga qo'l qo'ymaganman tasdiq sababi menga umuman tuhmat bilan qilingan hamma yo'qda men qo'l qo'ymaganimda lazizbek madumarov qo'l qo'yishimni talab qilgan lekin men yo'q advokatini olib kelasan ad, e, kamerani oldida tergov qilasan haqqoniy tergov qilasan qonuniy deganimda u narsani rad etib bu yerda talabni men qo'yaman <laughs> degan talabni qo'ygan haqiqatdan endi ikkinchi sektorda ishlaganmiz biz sektorni bilamiz mahalla raisi mana shu paxtachi mahallasi ikkinchi sektor hududiga qaraydi prokuror Praegbolu prokurorimiz sektor rahbari hisoblanadi u yerda berilayotgan topshiriqlar u yerda qilinayotgan ishlarni qanchasi to'g'ri qanchasi noto'g'riligini biz yaxshi bilamiz biz bajarishga majbur bo'lganmiz sababi bizga shunaqa <coughs> topshiriqlar bo'lganki vaqti kelsa kuchimiz yetmaydi imkoniyatimiz yo'q bizda ham mana hozir <laughs> men o'zimni to'rtta <laughs> farzandim undan tashqari beshta ikkita singlimni boquvchisini yo'qotgan xo'jayinlari o'tgan beshta bolasi meni qarmog'imda o'zimni ham oilam kattaligini unchalik imkoniyatim yo'qligini ko'p marotaba aytganmiz lekin baribir qismanini qilganmiz fuqarolarni qilayotgan kelayotgan anaqalarini bizga nima deydi murojaatlarini o'rganish uchun prokuraturaga chiqqan yo sektorga chiqqan murojaatlarni bizni yopishimizni talab qilgan fuqarolarni misol <laughs> kasalni davolatish kerak operatsiya qildirish kerak bo'lsa yoki uy joyi yo'q uy joyga yok, yok, muhtojlar yoki <laughs> shu temir daftarda turganlarni temir daftardan chiqarish uchun topshiriqni bizga bergan endi temir daftardan chiqarish uchun prezidentimizni <laughs> farmoni qarorlari bor temir daftarga kiritilgan oila o'rganilib nima uchun kiritilgan yani shu muammosi hal qilingandan keyin temir daftardan chiqarilishi kerak o'zi aslida lekin bizni men endi qolgan mahallalar uchun javob <laughs> bera olmayman meni mahallamni bir yuz sakkizta men rais bo'lganimda bir yuz sakkizta temir daftarda ro'yxatda odam turgan ekan shulardan hozir bir yuz yettita <laughs> hozir to'qson to'qqiztasini chiqarib yuborganmiz sakkiztasi qolgan shularni o'tgan safargi intervyuimda ham aytib o'tib ketdim to'qson besh foizini yonimizdan qilganmiz unda ham ularni endi hozir to'g'risini aytib o'tib ketaveraman topshiriq shunaqa bo'lganki nima qilsang qil temir daftardan chiqarasan degan misol uyga muhtojlarni uyi yo'qlarda kvartirada yashayotganlarni yo qo'shni o'tirganlarni yoki bolasi kasal nogironlarni davolatish kerak bo'lganlarni ishsizlarni shularni yani endi ular talabini davlatni prezidentimizni qo'ygan talabini bajarish uchun fuqarolarga ularni shu nimasini qilib berishimiz kerak o'zi qonun bo'yicha temir daftardan chiqarish uchun shu fuqarolarni uy yo'qqa uy ishi yo'qqa ish nogironni davolatishimiz kerak shunaqa narsalarni lekin bizni tumanda faqat shu topshiriq bo'lardiki sektor tomonidan chiqarasan qanaqa qilib bo'lmasini bilmayman deyti biz ham endi qo'ldan kelgancha imkoniyatimizni qilib bir qop unini bir yog'ini qilib oliborib qo'l qo'ydirganmiz u temir daftardan chiqish uchun ayollar temir daftar yoshlar daftaridan chiqish uchun fuqaroni o'zi kelib haqiqatdan meni murojaatim meni nimam o'rganilib men qanoatlantirildim meni muammoyim hal bo'ldi degan qo'lni qo'yib berish kerak shu qo'lni qo'ydirish uchun biz ilojimiz yo'q o'zimizni shu imkoniyatimizdan kelib chiqqan holatda unidi yog'idi qilib olib borib продукты edi qilib olibborib berib biz shuni qo'l koy, qo'ydirardik aslida hammasi noqonuniy qilingan narsalar edi agar uni qonuniy chiqarish uchun juda katta unga prezidentimizni chiqargan e, qarorlarida farmonlardan ko'rsatib o'tib ketgan muammosini hal qilish uchun oddiy bitta uy qurib berish uchun bir kamida yuz million so'm pul kerak bo'ladi lekin sektor hech qachon u narsa to'g'risida ishlamagan sektor u ishlashni ham xohlamagan yani, mana mahallalarga keladi sektor rahbarini ko'ramiz tü, televizorlarda boshqa nimalarda o'zimizni qo'rg'ontepa tumanida ham bor mana 4 ta sektor bo'lsa bizning prokurorimizni sektorida mahallalarga borib o'rganilmaydi xalqning muammosi kerak bo'lsa biz o'zimiz ko'tarib chiqib borsak ham o'rganilmagan qabul qilmagan biz o'zimizna ham qabul qilmagan to'rt yuz ming besh yuz ming so'mlik muammo ekan shuni ham ko'tarib chiqisyapsanmi o'zlaring hal qilish deb işte, o'zimizga tashlab qo'yilgan shu e, lazizbek madumarovni ham shu bir necha shunaqa noqonuniy topshiriqlarni bajarganmiz <coughs> bajarishga majbur bo'lganmiz bizga shunaqa bosim bo'lgan bə shaxsan menga shunaqa bosim bo'lgan bə workout bo'yicha yoshlar prezidentimiz chiqargan yoshlar sportini rivojlantirish bo'yicha workout qurish kerak bo'lgan har bitta mahallaga unga davlat tomonidan katta pul ajratilganidan bizi xabarimiz bor edi lekin de. bizga telefon qilib bir kunda shu workoutni qurish kerakligini homiy topish kerakligini homiy orqali qurish kerakligini shaxsan madumarov lazizbek o'zi topshiriq bergan kechgado homiy topilmagan istaganmiz bizni mahallamiz o'zi unaqa katta tashkilot yo'q yo'q bir homiylik qiladigan darajadagi fuqaro shaxs yo'q qanaqa qilib bo'lmasin qilasan deganda qarzga yonimizdan ham sarflaganmiz qarzga olib workout stadionga mahallamizni o'z stadioni bor s stadionga workout e, nimalarini qurganmiz yetti yarim million so'm pul ketgan yani mana hozirgi davr ana shu temirchilardan ham qarzimiz bor hali ham berolmayapmiz qisman qarzimiz qolgan e, shunaqa topshiriqlarni bajarib bajarib yurganmiz yigirmanchi yanvardan oldinroq bo'lsa kerak uch to'rt kun oldinroq shunaqa telefon bo'ldi kechki paytda lazzbek madumarovni bir yuz yigirmata archani ertaga xo'jaobod tumanidagi e, viloyat hokimini topshirig'i bilan yashil makon dasturi bo'yicha prezidentimiz chiqargan farmoni bo'yicha shu yerda e, nima o'tkazilishini aytdi shu yerga olib borishimizni aytdi bir yuz yigirmata archani bir yuz yigirmata archani qayerdan olishimiz kerakligini so'raganimda meni hududimdagi o'zimni hududimda shu paxtachi hududida tadbirkor bor archa sotadi shunda olishimni aytdi pulini u odam nasiyaga yoki qarzga yoki bekorga bermasligini aytganimda qanaqa qilib bo'lmasin men olib borishini talab qilib qo'ydi men uni to'qqiz millionso'm bo'larekan yetmish besh mingdan bir yuz yigirma da unaqa sharoitim yo'qligini uni qila olmasligimni aytdim ikkovmiz telefonda o'zaro shunaqa bir uje u qattiq gap gapirishni boshladi menga men unga rad javobini berdim telefonni qo'yib qo'ydim soat taxminan sakkizlarmidikin to'qqizlarmidikin shunaqa edi kechki payt har harqalay sakkiz to'qqiz <laughs> edi ertasi kuni kelin ertasi kuni men bordim borib ana shu xo'javodga ular ketishgan ekan borsam уже nima boshlangan ekan yerda yashil makon anaqa shu umumiy nimasi boshlangan ekan oradan uch kunmi to'rt kun o'tdi yigirma sakkizinchi kuni keyin meni chaqirdi chaqirib turib shu kuni yuz ellik ming so'm mahallaga un pul unga de pul olgan ekansan deb yuz ellik ming so'm seni ustingdan ariza tushdi deb turib yuz ellik ming so'm pulnida menga qirq sakkiz soatlik nima berdi vaholanki u un har mahallamizga har oyda ikki marta un kelardi men rais bo'lmasimdan oldin ham unga pul yig'ilar ekan odamlar o'zlari kirib bir qop unga men ertaga kelolmayman indinga kelaolmayman deb bir qop unga oldindan pul berishardi ekan yigirma sakkizinchi kuni soat to'rt yarim beshda un kelishi kerak bo'lgan yigirma besh qop o'ttiz qopga pul yig'ilib idorada turgan bo'lgan soat o'n bir yarimda meni chaqirib lazizbek madumarov oje qirq sakkiz soatlik qamoq nimasini beryaptida kechki paat to'rt beshda uje un kelganda odamlarni puli yo'q bo'lyapti odamlardan mana pulni olib bu yebyuborgan o'zini manfaati uchun o'zini shaxsiy anaqasiuchu ishlatib yuborgan degan e, ayblov bilan meni e, sanksiya berib e, sudda sanksiya olib meni uch oyga yana tergov davom etadi deb qamayapti lekin mana tergovga chaqiring dedim hech qaysi fuqaroni chaqirmadi lekin sudda bu narsalarni odamlarni shu yigirma to'rtta fuqaro kelib yigirma to'rtta fuqaro unday bo'lmaganligini u maumar qo'ygan narsalar yolg'onligini hech qanaqa firibgarlik yoki odamlarni aldab pulini olmaganini odamlar o'zlari kelib unga berganini um, pullarini qaytarib olganligini sudda ta'kidlab o'tib ketdi xullas kalom lazbek madumarovni shaxsiy adovati shu bir yuz yigirmata archani deb bo'ldi ichkarida qiynoqlar taziqlar bo'ldi endi lazbek madumarovni o'zini bergan va'dasiga muvofiqshu yigirma sakkizinchi kuni chaqirgan kuni ham men aytgan ishimni qilmaydigan odamlarni men shunaqa jazolayman dedi endi bo'pti nohaqdan nohaq jazolasangiz jazolayman dedim birinchi kuni ertasi kuni suddan sanksiya olgandan keyin anshu qo'rg'ontepa tuman vaqtinchalik saqlash hiu xonasiga tushib u yerda alohida meni kameraga qamashligini ives boshlig'iga va nimalarga topshiriq berdi alohida xonaga qamalganimdan keyin qamagandan keyin kirib aytdiki mana bergan vadamni ustidan chiqdim mana seni qamadim shu yerda o'n kun yotasan kerak bo'lsa seni besh yilga qamayman undan ham ko'piga qamashga qurim yetadi meni gapim bu yerda hech qachon muzokara ham bo'lmagan hech kim meni gapimni e'tiroz bildira olmagan deb chiqib ketdi shu bo'yi o'n kun ivestda yotdim na tergovga olib chiqdi na birov bilan ko'rishtirdi na birov bilan gaplashtirdi yigirma sakkizinchi kuni sakkizinchi kuni yana tergovga chaqirib olib chiqdi sakkizinchi kun tergovga olib chiqib aytdiki qo'l qo'yasanmi qo'l qo'ymaysanmi dedi hamma ayblovlarga men hech qaysi ayblovga qo'l menga mengahu fuqarolarni olib kelishini yuzlashtirishini yuzlashtirish davomida kamera bo'lishini advokatim bo'lishini talab qilgandim u yerda talabni qo'yishini u aytdi men qo'yaman bu yerda talabn sen olmaysan dedi hmm. tergovchini xonasidan olib chiqib o'zimni xonamga olib kir deb topshiriq berdi kamovoyga o'zini xonasiga olib kirgandan keyin kamovoyni chiqib turishini <coughs> aytdi chiqib <coughs> ketgandan keyin meni shu olib kirgan mahalda oilam ayolim ariza yozgan ekan viloyat prokuraturasiga ariza yozgan ekan meni nohaqda olib kirib qo'yganligi to'g'risida mana ustimda ariza yozibdi ayoling deb arizasini menga ko'rsatdi haqiqatdan ko'rdim ayolim pocherki ekan ha ayolim yozibdi ichkarida man bilmayman nimaga maqsadda yozganini desam sen ayolingga kim yetkazyapti bu narsalarni seni olib kerib seni bu yerda bo'layotgan deb deyapti oi bilmasam men dedim ikkalamiz keyin og'zaki u faqat endi ikki gapini birida qo'pol muomala haqorat qilish shu faqat haqorat qilish uni gapida bu yaxshi gapi yo'q ayolingniham olib kelib qo'yaman oldingga ayoling yozuvchi ekan boshqa ekan qayergad borar ekan ayolingni ham kerak bo'lsa yoningga olib kelib koyma yoningda uyda o'tirishasan degan haqoratli gaplarni ishlatdi ikkalamiz u yerda oilam to'g'risida gapirmasligini talab qildim talab qilganimdan keyin u qo'limdan hech narsa kelmasligini uni qo'lida qo'lidan yoq kelishligini aytgan gapida turishligini qamayman dedimi qamadim kerak bo'lsa ayolingni olib kelib kyaman dedimi olib kelib koami yoninga qamab q'yaman dea gaplarini aytib ikkalamiz tortishib ketdikda yerda lazizbek aylanib o'tib yonimga qo'limda наручник dedi o'tgan nimada ham aytib o'tib ketganman u narucник tortganda u qo'limni stol ustida turgundi turganda shu aylanib o'tib turib qo'limni qo'limnishu tortganda qo'lim ketib qoldi qoldiketib torib olgunimcha qo'lida tig'li jism bor dekan shuni bosib oldi qochayotsam yana bitta bosdi ikkita joyimga bosildi yerda baqir chaqir bo'ldi yani keyin kammo yugurib kirdi kamvo yugurib kirib <laughs> bu odamga men javobgarman bunaqa qilmang degan ikkalasi og'zaki nima qilib tortishdida meni olib chiqib ketdi ertasi kuni keyin tergovchi chaqirdi elyorbek degan tergovchi chaqirib onangiz dedi to'rt kundan beri besh kundan beri dedi mana yani yomg'irlarda turibdi dedi onangiz bilan ko'rishishni xohlaysizmi dedi ha ko'rishni ko'rishiesanglar ko'rishni xohlayman dedi uning uchun shu narsaga qo'l qo'yib berishingiz kerak dedi o'qisam turmada shu chiqayotganda o'zim ehtiyotsizlik oqibatimni qo'limni urib oldim degan mazmundagi yozuv ekan shunga qo'l qo'yib bering dedi men qo'l qo'yib bermayman dedim desam unda onangiz bilan ko'risholmaysiz ekan dedi <laughs> dedi shu orada lazibek madumarov kirdi kirib eshikda aybtu nima bo'ldi qo'l qo'ydimi dedi yo'q qo'l qo'ymayapti dedi bo'pti besh olti yil de onasini ko'rmaydi ekan bo'lmaa dedi keyi hozir men qo'l qo'yib bersam ko'rishtirmasanglarchi desam yo'q ko'rishtiramiz dedi men ulardan avval ko'rishtirsa keyin qo'l qo'yib berishini talab qiluvdim yaxshi dedi avval onam bilan ayolimni dedim ayolim unamadi singlisi kiradi dedi singlim ikkalasi kirdi ikkalasi bilan ko'rishib olganimizdan keyin chiqqandan keyin qo'l qo'yib berdim o'sha qo'l qo'yib berayotgan mahalimda скорый xodimlari keldi tez yordam xodimlari kelib nimalarnidir yozishdi nimalarnidir qilishdi qo'limni ko'rdi ko'rib turib manga ham qo'l qo'yib bering dedi qarasam unga ham ikki kun gün, uch kun oldin o'zini ehtiyotsizlik de oqibatida degan narsani yozib qo'ygan ekan ge bunga qo'l qo'ymayman senlar bilan kelishgan договорmiz molonga qo'l qo'yib beriy degansan deb shu narsaga qo'l qo'yib berdim narigi doktor yozgan narsaga qo'l qo'yib bermadim sababi uyerda ham qarasam boshqacha mazmunda ekan ular chiqib ketgandan <coughs> keyin lazbek madumarov baribir bo'ynimga qo'yishini meni qamashini men qayerga yetib borsam ham qo'limdan hech narsa kelmasligini ta'kidlab hmm. ruhiy bosim hamda jismoniy bosimni davom ettirishini menga yana aytdi undan ko'ra o'zim bo'ynimga olib hamma yoqdi mana xolos yani, shahar hokimi to'g'risida <coughs> hududingda turgan yerlarni sotganligi to'g'risida deb savol javob qildi ularni rad etdim sababi men haqiqatdan urda bo'lmaganman undan tashqari shu bizga nisbatan qilayotgan haligi e'tirozlaring deyapti endi sen haqiqatni gapirib yuboryapsan ko'p joyga deyaptida end bu gaplar haqiqatdan bo'lgan gaplar tiling uzayib ketdi senide men nima deganman men shu xalqni menga kelgan aytib kelgan dardini bevosita yetkazuvchi shaxs bo'lib yetkazganman xolos sektorga ham hokimiyatga ham boshqa joyga ham xalq nimaki menga murojaat qilib kelgan bo'lsa shu murojaatini yetkazganman lekin bu maddiuma marovga bu narsalar yoqmadi madumarov mana tuman prokurori orada ishdan bo'shab ketdi uni o'rnida vaqtinchalik bajaruvchi vazifasida ishlab turdi shu mahalda ham faqat lekin biror marta mahallaga kelib hech qaysi fuqaro bilan yoki bir bir muammoni o'rgangan emas fuqaro bilan gaplashgan ham emas hozirda mana shuncha yozgan arizalarimiz viloyat prokuroriga shaxsan o'ziga o'zi bilan uchrashib yozdik Yani, svetlana artikova bilan ko'rishdik işte, unga yozdik arizalarni hozirgador natijasi bir qoniqarli darajada bo'lmayapti sababi уже mana hozir sudni qonunidan chiqargan hukmdan norozi bo'lib же protest ham kirgizdi prokuratura prokuraturani talabi shu <laughs> bo'lyaptiki bu men chiqib haqiqatda o'zi ularni o'ziga ham aytganman chiqsam haqiqatni baribir ro'yobga chiqaraman deb shu chiqayotgan intervyular shularni anaqasidan haqiqatni gapirayotganimizdan haliham bular <laughs> lazbek madumarov gapni ochig'i qo'rqyapti sababi mana protest kirgizdi sudga mayli uni qonuniy huquqi u kirgizsa kirgizaversin lekin o'zini vijdonan o'zini anaqasini usholmayapti u